O'zbekiston foydalanadigan transport koridorlari soni ayni vaqtda 3 tadan 8 taga yetgan. Bu haqida Toshkentda o'tgan O'zbekistonning transport diplomatiyasiga bag'ishlangan davra suhbatida ma'lum qilindi. Tadbir Tashqi ishlar vazirligi hamda Konrad Adenauer jamg'armasining Markaziy Osiyodagi mintaqaviy vakolatxonasi bilan hamkorlikda tashkil etildi. Unda respublikamiz vazirlik va idora vakillari, akademik va biznes doira vakillari ishtirok etdi. O'zbekistonning mintaqaviy transport koridorlariga chiqishidagi muammolar qizg'in muhokama qilindi. O'zbekiston transport diplomatiyasining bugungi kundagi asosiy vazifasi ishlab chiqarilgan tovarlarni o'z manzillariga qulay va tezkor ravishda yetkazib berishni ta'minlovchi koridorlarni izlab topishdir. Bo'lib o'tgan davra suhbatida ham yuk tashish sohasidagi mintaqaviy hamkorlik hamda sohadagi muammolar borasida so'z bordi. Sohaga qog'ozsiz rejimni joriy etish va bu borada O'zbekistonning salohiyati yuqori ekanligi ta'kidlandi. O'zbekiston o'z tovarlarini 2 va undan ortiq davlat hududi orqali dengiz yo'llariga olib chiquvchi dunyodagi 2 davlatning biri, chunki geografik jihatdan Markaziy Osiyo quruqlikda joylashgan va suv yo'llaridan uzoqda. Tadbir ishtirokchilari shu bois yangi transport va tranzit yo'laklariga chiqishdagi imkoniyatni o'rganish, bu borada qonunchilik bazasini muvofiqlashtirish zarurligini ta'kidladi. Shuningdek, davlatimiz bugun xalqaro yuk tashish bo'yicha konvensiyani qabul qilgan. Sohada qog'ozsiz rejim joriy qilinib, yuk hujjatlarini tuzishdagi tezkorlik ta'minlandi. Mana hozirgi yaqinda 19-yilda YETIR elektron ya'ni qog'ozsiz shartnoma tuzish yuk xatini tuzish demak shakli ishlab chiqildi. Bu demak o'sha eksport mahsulotlarimizni yoki import mahsulotlarimizni salbiy mana bu faktorlarsiz demak ilgari surishga, ularni tashqi iqtisodiy faoliyatni takomillashtirishga olib keladi va bizni tadbirkorlarimizga, yuk tashuvchilarimizga, yuk oluvchilarimizga qulay imkoniyatlar yaratadi. 30 yil oldin biz 3 ta koridordan gina foydalanardik. Hozir 8 ta koridor bo'lyapti. Bu koridorlardan foydalanishni o'zga jihatlari shundan iboratki, bu bizni tinchliksevar siyosatimiz, do'stlik va hamkorlik siyosatimiz va yaqin va uzoq qo'shnilarimiz bilan olib borayotgan mana shu konstruktiv hamkorlik siyosatimizni natijasi hisoblanadi. Xalqaro jamg'armaning vakili esa O'zbekistonning mintaqaviy savdo-sotiqni kengaytirishga bo'lgan urinishini rivojlanish kafolati deya ta'kidladi. Afg'onistonda tinchlikni ta'minlashga bo'lgan harakatlar esa yaxshi qo'shnichilik, mintaqa xavfsizligi yo'ldagi qadam sifatida e'tirof etildi. Tadbirda regional kooperatsiyaning eng muhim aspektlaridan biri o'zaro savdo-sotiq aloqalari muhokama qilindi. O'zbekiston bugun mintaqaviy savdo-sotiqqa e'tibor qaratmoqda. Bu esa yo'l infratuzilmasi va transport tizimi bilan bog'liq. Davlatlar birgalikda o'zaro kelishuv bilan harakat qilsa, butun mintaqa rivojlanadi. Jamg'armamiz prezident Mirziyoyev rahbarligidagi bunday tashabbuslarni qo'llab-quvvatlaydi. Davra suhbatining o'tkazilishi xalqaro transport tizimidagi yangiliklar, xalqaro standartlarni savdo-sotiqqa jalb etishda ko'mak berishiga ishonch bildirildi.